O'zbekiston hududida aprel-may oylarida biz kuzatiladi har yilga havoning keskin sovib ketishi natijasida mevali daraxtlarning gullagan vaqtiga yoki barakli yozgan vaqtiga to'g'ri keladi. Bu vaqtda mana shu mevali daraxtlarning sovg'urishi va sovg'urishi natijasida shu mevali daraxtlarning hosildorligi keskin pasayib ketadi. Buni oldini olish uchun hozir kechagi kunduzda oldindan ham bu narsalar amalga oshirilib yurgan qator oralariga xazon, samon va somi qipqilari tutatilib, shamol yo'nalishiga qarab tutatiladi. Va tutatilish natijasida ekinning gullagan davrida sovg'urishini oldini olinadi. Va bundan tashqari mevali bog'larning qator oralariga suv qo'yiladi, bostirib suv qo'yiladi yoki qator oralariga suv qo'yiladi. Buning natijasida ham ekinning sovuqdan saqlab qolishimiz mumkin. Bundan tashqari preparatlar yordamida, ya'ni bug'ur preparati yordamida bo'r preparati bilan suv aralashmasi aralashtirib mevali daraxtlarga purkaladi. Purkalish natijasi mevali daraxtlar qobiq hosil qiladi va bu qobiq hosil qilingan qobiq ham ekinning sovuqurishdan saqlaydi. Bundan tashqari yana mana bu yomg'ir, qor yoqgan vaqtida mevali daraxtlarning sekin qordan qordan tozalagisak yoki qoqib tashlasak mana shu ekinning hosilini saqlab qolgan bo'lamiz. Yana sabzavot ekinlarini sovg'urishini, ya'ni sabzavot ekinlari ekilganda tomorqa aholi tomorqa xo'jaliklarida maydonlarda shu katta yoki maydonligiga qarab plyonkalar bilan yopishimiz mumkin yoki shu sabzavot ekinlarini qatorlariga ham suv qo'yish natijasida ekinni sovuq urishdan saqlab qolishimiz mumkin.